Bugungi обзор imiz, aka, bu stolga nima deysiz? Bunga nima deysiz? Endi, aka, bunisini rad qilolmaysiz. Ha, demak, sizga bu kerak. Chakki emas deydigan tabi nozik klientlarimiz uchun maxsus. Ushbu stol stulimiz modeli Graf. Stullari yong'oq, stoli esa MDF. O'rtasida oynali akvariumi bor. Oyoqlari mers oyoq. Stol uzunligi 3.20, enigi esa 1.15. Umumiy stol stulimiz 5 metrli xonangizni fayzi bilan to'ldirib beradi. Stol chetidagi краска va stuldagi краска lar original va usti lak bilan qoplangan. Ya'ni uzoqroq sizga xizmat qilishi uchun. Narxi esa, agar uzoqdan buyurtma bersangiz, 999 dollar. Agar do'konimizga tashrif buyursangiz, kelganingiz hurmati 970 dollar qilib tushirib beramiz.